Assalamu alaykum. Ta'limlar qanunning qadrli anglag'uvchilari, ta'limlar qanuniga xush kelinglar. Bek aldırışıq səbəbdən məzmunlarımız bir məzgil yanılmay qaldı. To'g'ri tushunishinglarni so'raymiz. Balkim nurg'ulg'an ota-onalar bolalarning diqqatini yig'ish iqtidoridan rozi bo'lmayotgan bo'lishi mumkin. Albatta hammamiz bolalarimiz bir ishni qilganda diqqatini shu ishga uzoqroq vaqt markazlashtirishni umid qilamiz. Lekin kutganimizdek bo'lishini ishga oshirmoq unchalik osonga to'xtamaydi. Chunki biz cheg'imizda bir ishni butun diqqatimizni yig'ib qilishimiz tasga to'xtayotgan ahvolda bolalarga texmu tasga to'xtashi mumkin. Buningda nurg'unlagan sabab bo'lishi mumkin. Masalan, jismoniy va ruhiy jihatdan charchash, telefon, har xil ijtimoiy aloqa vositalari degandek. Ishqilib, jamiyat taraqqiy qilgan sari bizning diqqatimizni chechadigan omillar ko'payib mengotadi. Bu sabablar bolalarga nisbatan o'xshash bo'lishi mumkin. Shunga bugun bolalarning diqqatini yig'ish vaqti ham uningga ta'sir ko'rsatgan omillar to'g'risidagi uchurlarni tunishtirib o'tmoqchi. Sizningcha bolalarning diqqatini yig'ish vaqti qanchalik bo'lgandi? Ba'zi tadqiqotchilar o'ttirchi diqqatni yig'ish vaqti degan hukmning ahamiyati yo'q deb qaraydi ekan. Chunki diqqatni yig'ish odam qarab o'xshamaydi. Shundoq bo'lsa-mu, ma'lum bir mo'ljalni bilganingiz bor deyman. Tadqiqotlarda ko'rsatilishicha, bolalarning diqqatni yig'ish vaqtini taxminan o'zining yoshiga birni qo'shib, minut bo'yicha hisoblashga bo'ladi ekan. Masalan, 6 yoshli bolaning diqqatni yig'ish vaqti taxminan 7 minut bo'ldi ekan. Demak, bu mo'ljalga qaraganda bu vaqt ancha uzun emas. Diqqatni yig'ilmaslikqa ta'sir ko'rsatgan omillar bormidi? Balkim uningga har xil omillar ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bugun faqat bir omil bilan tunishib chiqamiz. Bu tadqiqot 2004-yili Osakadagi 1069 boshlang'ich maktab o'quvchisiga qarata elib berilgan tadqiqot bo'lib, uningda bolalarning salomatligi, jumladan ko'zni asraydigan muhit hozirlashni maqsad qilib, silliq o'yin, telefon o'yinlarini o'ynash va televizor ko'rish vaqtining uzun bo'lishi bilan uning bolalarning jismoniy va ruhiy sog'lomligi va diqqatni yig'ishga ko'rsatgan ta'sirini analiz qilgan. Silliq o'yin va telefon o'yini o'ynash, televizor ko'rish vaqtini umumlashtirib, ekran vaqti deb oldik. Tadqiqotda ko'rsatilishicha, uxlash vaqtining kechikishiga ergishib, ko'zning ko'rish quvvati ojizlaganlarning nisbati o'rlagan. Ya'ni ko'rish quvvati ojiz bo'lgan bolalar bilan ko'rish quvvati yaxshi bo'lgan bolalarning uxlash vaqtini solishtirganda, ko'rish quvvati ojiz bo'lganlar kechikib uxlaydiganlar bo'lib chiqqan. Undan boshqa ko'rish quvvati yaxshi bo'lmagan o'quvchilar ichida mursi telib og'riydiganlar 13.1% ni tashkil qilgan. Buning aksicha bu nisbat ko'rish quvvati yaxshi bo'lgan o'quvchilar ichida 4.5% bo'lgan. Buningga asosan ko'rish quvvatining yaxshi bo'lmasligi bilan murning telib og'rishi orasidami belgilik munosabat bor deb ko'rsatilgan. Tadqiqotda ekran vaqti uzun bo'lgan bolalarda mursi og'rish, diqqatni yig'ilmaslik, passiv ro'yalada bo'lish qatorliq ahvollarning ko'p ko'rilganligi ko'rsatilgan. Undan boshqa ko'rish quvvati ojiz bo'lgan bolalardagi bosh og'rish, bo'yin og'rish, bel og'rish, murning telib og'rishi qatorliq alomatlarni ko'zning og'irligi bilan munosabatli bo'lgan deb ko'rsatgan. Xulosalaganda, ekran vaqtining uzun bo'lishi bolalarning diqqatni yig'ilmasligining asosiy sababi bo'lishi mumkin. Chunki ekran vaqti uzun bo'lganda miyaning charchash sababidan diqqatni yig'ish va as saqlash nisbatan tasga to'xtaydi. Shuning bilan zehnni yig'ishni talab qiladigan kitob o'qish degandek faoliyatlar bolalarga xush yoqmasligi mumkin. Tadqiqotda yuqorqi natijalarga asosan ekran vaqtiga chek belgilashni tavsiya qilgan. Bu maqolada yana tadqiqotchilar ba'zi farazlarning o'zlarining o'ylagandek chiqmaganligini, ularni yanada ilgirlab tadqiq qilish kerakligini ta'kidlagan. Bugun mush yergacha bo'lsin, kelar qatim diqqatni yig'ishga yordam beradigan yemekliklar to'g'risida to'xtalib o'tamiz.
Anlap berganingizga rahmat. Yoqtirgan bo'lsangiz, barmoq belgisini besib qo'ying. Texmo yaxshi mazmunlarni anglashni xohlasangiz, bizni qo'llab, atrofingizdagilarga tarqatib qo'ygaysiz. Rahmat.